Oh, bechora Joni. Oh, nimalar ahvolga solishdi seni, Joni. Bechoraginam. Ay, ay, ay. Hozir kelaman, Joni. To'xta, Sapu. Man seni sevaman. Sapu, anu chaqirganingga yarim soat bo'ldi, lekin miq etmading, jim o'tiribmiz. Важный gapim bor edi. Lekin hozir magazindagi ishlarni hal qilib olay, Joni. Nima ekan u? Важный gap. Tinchlikmi ish qilib, Sapu? Xullas, gap dangali. Tanishganimizga ham bir oy bo'ldi. Anchadan beri bir-birimizni yaqin bildik. Manchi, shunchaki просто takka yuradigan ayol emasman. Menga gapi dangal-dangal kerak. Xullas, Joni, senga hamma sharoitni qilib beraman. Bir haftadan keyin ZAGSdan o'tamiz. Lekin Romkenda yurasan. Bitta не то движение. Pishting. ZAGS, asalim, man senga hech qachon xiyonat qilmayman. Man hech kimga xiyonat qil, o'zi hech kim man bo'lmagan. Bo'pti, bor ishlaringni qil. Kechga olib ketishga kelaman. Bora qol. Bo'pti, go'ljam. ZAGS deydimi?